Mana bugün 16 iyun Fransa vaqti bilan soat 21:49. Hozir to'xtadim mana parkingda. Yomon chiroyli manzara. Qushlar sayrab yotibdi. Salqin, quyosh hozir botdi. Qushlar sayrab yotibdi. Dahshat chiroyli joy. Tabiat. Qushlar sayragani. Jukum bor. Mana bu yerda mana toshdan o'tiradigan joylar qilib qo'ygan bular. O'tirib ovqat yeb qiladi. Mashina nomerini ko'rsatimmi? Nasib bo'lsa ertalab soat 7da haydab ketaman. Yani 400 kilometr qolib Belgiyaga ketaman.